Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Italiya A seriyasining 4-chi turida Kaleri o'z maydonida Udineziyani qabul qildi. Har ikki jamoa yangi mavsumda hali g'alaba qozonmagani uchun o'zaro bahsda 3 ochkoni ko'zlab o'ynadi. Biroq o'yinda hisob ochilmadi. Tomonlar bittadan ochkoni qo'lga kiritdi. Shunga qaramay, hozircha Udineziya ham Kaleri ham musobaqa jadvalining quyi qismida qolib ketgan. Uchrashuvda Eldor Shomurodov 60-chi daqiqada zaxiradan maydonga tushdi. Hamyurtimiz milliy terma jamoa yig'inidan so'ng jismoniy holatini ancha yaxshilab olganini namoyish qildi. Italiya matbuoti Kaleri futbolchilarining o'yindagi harakatlarini baholash jarayonida Eldor Shomurodovda ijobiy o'zgarishlar bo'layotganini alohida qayd etdi. Nihoyat Shomurodov o'ziga keldi. Bu uchrashuvda hujumga katta yordam bera olishini ko'rsatdi. Bir necha marotaba aniq paslar bilan jamoadoshlarini golli vaziyatlarga chiqardi. Biroq uning urinishlarini gol bilan yakunlaydigan futbolchi topilmadi, deyiladi xabarda. Fransiya chempionatida harakat qilayotgan yagona vakilimiz Abduqodir Husanov Liga 1ning 5-chi turida Metsga qarshi o'tkazilgan uchrashuvda o'z debyutini nishonladi. 19 yoshli markaziy himoyachi o'zining ishonchli o'yini bilan fransiyalik mutaxassislar, jurnalistlar hamda muxlislar e'tiborini qozondi. Lansning ashaddiy muxlislari ijtimoiy tarmoqlarda Abduqodir Husanovning debyutini keng muhokama qilmoqda. E'tiboringizga mazkur fikrlardan bir parchasini havola etamiz. Krikris: Husanov top. Unda hech qanday muammo yo'q. Karlfut: Yana yutqazdik, lekin yangi monster Husanovni kashf qilganimiz bilan o'zimizni o'tyapmiz. Manchuriya: Husanov haqiqatdan monster ekan. Meni yosh o'yinchi bu qadar hayratga solganini eslay olmayman. U Yevropada katta o'yinchiga aylanishiga ishonaman. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Bu birinchi o'yindanoq ma'lum. Globula Sangeter: Husanov monster ekan. Xotirjam o'ynashiga tan berdim. Kelajagi porloq. Taytur: Husanov podkatga rosa usta ekan. Jeramino: Hujum tashkil qiladigan o'yinchilar yetishmayapti. Texnik aniqlik yo'q. Yagona qoniqtirgani Husanovning o'yini bo'ldi.